Dasturimizni talabalar masalasiga doir mavzu bilan davom ettiramiz. Respublikamizda joriy yilning 1-maydan boshlab ijarada turuvchi talabalarga ijara puli miqdorining 50%ini to'lash tartibi joriy etilgan edi. Lekin mazkur imtiyozdan hamma ham foydalana olyaptimi? Bu jarayonga o'zi kimlar mas'ul? Talabalarning ijara masalalari qay tartibda hal qilinishi kerak? Ushbu savollardan kelib chiqib muxbirimiz mavzuni yaqindan o'rganishga harakat qildi. Joriy yil 20-aprel kuni davlatimiz rahbarining yoshlarni qo'llab-quvvatlash va ijtimoiy himoyalash borasida farmoni qabul qilingandi. Unga ko'ra yotoqxona bilan qamrab olinmagan, ijara huquqi asosida yashaydigan davlat oliy ta'lim muassasalari talabalarining 60%iga ular tomonidan to'lanadigan oylik ijara to'lovining 50% davlat byudjeti hisobidan qoplab berilishi aytilgan. Xo'sh, 1-maydan e'tiboran kuchga kirgan qonun hujjati yangi o'quv yilida qanday tartibda ijro etilyapti deya talabalarga yuzlanganimizda ularning aksariyati mazkur imtiyozdan foydalana olmayotganliklarini, ba'zi birlari esa ushbu imkoniyatdan bebahra qolishmayotganliklarini aytishdi. Shu boisdan ham ular tahsil olayotgan oliygohga borib, mazkur vaziyatga oydinlik kiritishga harakat qildik. Joriy yilda ham murojaatlar ko'plab kelib tushdi. Nizomga muvofiq kam ta'minlangan temir daftar yoki ayollar daftariga kirgan, yoshlar daftariga kirgan talabalarni arizalarini qabul qildik, ko'rib chiqdik. O'ziga to'q oiladan bo'lgan talabalarimizni arizalarni qanoatlantirolmaymizki, chunki nizomda bu narsa belgilanmagan. Shuningdek, ushbu oliy ta'lim muassasasida tahsil olayotgan, ayni damda ijara puli miqdorining 50%ini to'lab berish bilan bog'liq bo'lgan imtiyozga sazovor bo'lgan yoshlarning ham fikrlariga quloq tutdik. Universitetimizga ariza bilan murojaat qildim va arizam ijobiy hal qilinganligi haqida menga aytishdi. Oilada 3 nafar farzand to'lov shartnomasi asosida tahsil olamiz. Shuning uchun ham bu imtiyozdan foydalanish huquqiga ega bo'ldim. Qonun hujjatiga muvofiq ijara to'lovining qoplab beriladigan qismi Toshkent shahrida bazaviy hisoblash miqdorining 1 baravari, ya'ni 245 ming so'm. Qolgan hududlarda esa bazaviy hisoblash miqdorining 0.10 baravardan oshmasligi lozim. Bizning Olmazor tumanimizda 5 ta oliy ta'lim muassasalari bor. Shundan talabalarni ijara haqqini 50%ini qoplab berish bo'yicha bizga talabalar murojaat qilishyapti. Boshqa viloyatdan kelgan talabalar 23 mingdan ziyod. Shulardan 665 nafariga ijara shartnomalari rasmiylashtirildi. Va yana qolgan talabalar shu noyabr 7 sanasiga qadar shartnomalar rasmiylashtirilib, to'lovlar amalga oshirilishi ishlar jarayonlari olib boriladi. Mavzuga doir yana bir yangilik, ya'ni talabalarga uyini ijaraga berganlar daromad solig'idan ozod etilishi mumkin. Normativ huquqiy hujjatlar loyihalari muhokamasi portaliga Soliq kodeksiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritishni nazarda tutuvchi qonun loyihasi joylandi. Ushbu qonun loyihasi kuchga kiradigan bo'lsa, bu ijara shartnomasi tuzishda vujudga keladigan ba'zi bir muammolarni hal qilishda muhim ahamiyat kasb etgan bo'lardi. Shahribon Hojiyeva va Ulug'bek Ulug'murodov, yoshlar.